Mana bu qimmat baho bilaguzukni erim olib berdi. To'g'rirog'i, seni tashlab ketgan sobiq ering. Ko'ryapsanmi? Chiroyli-a? Kuyib bo'l. Ana, zo'r qildim. Kuyib bo'l. Senga yuborgan videoyimni ko'rdingmi? Hech nima. Shunchaki seni bilgin deb aytibman. Nima qilib o'tiribsan, ha? Nima qilib? Qo'sh o'yinchoq o'ynaganing o'ynagan. Senga nima degandim? Voy, yetsenchi, yetsenchi, yetsenchi. Nuqul bog'chadan kelib, men seni kiyiming yig'ishtirishim kerak. Qop-qatta bola bo'lib qolding-ku. Voy, voy. Voy. Mana. Ha, Rashida. Tinchlikmi? Ne bolani urishurasiz, qadib? Ha? Ko'rmaysizmi, oyi? Qarang, hamma yoq ivirsigan. Hamma yoqda o'yinchoqlar. Kiyimini ham yechmadi. Kapkatta bola ku. Menga qarang. Hadab urishvermay. Bolani ham uvoli bor. Ab kichkina bola ku, buncha talab qilasiz bundan. Charchadim, oyi, charchadim. Hammasidan charchadim. Ishga bor, uyga kel, ro'zg'orga qara. Hammasida bir o'zim. Charchab ketdim axir. Vay vay vay. Vay nima bo'ldi? Rahmat doktor. Xudo xolisa ertaga olizga olib boraman. Xo'p. Shifokor aytdi-ku bolam. Uxlashga harakat qiling. Uxlang qizim, uxlang. Zamon shunaqami? Yo odamlar shunaqami? Hamma asabiy. Sabrsiz. Ha, oyi. Sog'ligingiz yaxshimi? Yuzlaringiz ham sarg'ayib qolgan. Yo. Anu Rashida bilan oringizda biron bir gap o'tdimi? Yo, bizni janjalimiz tufayli sog' muomala qilyaptimi? Nimalar deyapsan? Rashida shu hovlini, shu uyni kelini. El yurtga osh berib, yaxshi niyatda kelin qilib olib kelganman. Yaxshimi, yomonmi? O'sha xotining osh nonimni qilib o'tiribdi. Erim boshqasini topib ketdi deb, chochini yulib ko'chaga oyxona solayotgani yo'q. Menga qara bolam. O'sha topganing xotiningdan a'lomi? Ha? Oyi. Nima qilay? Endi yigitchili ekanda ona. Shu qizga ishqim tushib qoldi. Qo'yningni ko'chasiga o'tishsin san. 40 dan oshib 50 ga boryapsan-a? Shu ishing yaxshimi? Ha, seni yoshingdagilar qonda annali bo'layapti. Nabira ko'rishyapti. Seni qilib yurgan ishingni qarab olam. Mayli. Sen Rashidani qo'ya tur. Bolalarni o'ylamadingmi? Juda bo'lmasa. Qizing katta bo'lib qolgan. Sovchi kelay deb turibdi. Ne ko'tarmisan? Ol. Gaplash o'sha bo'lsa kerak.
Yozdan keyin o'zim qo'ng'iroq qilaman. O'sha oyim chen telefon qilyaptimi? Ha. Ha, balama. Shuncha kutdim, bir kelmasang xafa bo'laman. Xafa bo'laman. Ayt. Bilaman. Erkaklar qayerda yuribsiz? Nega kech qoldingiz? Degan savollar yomon ko'radi. Shuning uchun bu savollarni sizga bermayman. Yaxshi keldingizmi? Ayol degani mana shunaqa bo'lsa-da. Erik kelganda kulib kutib olsa-da. Shu qayerdan kelyapsiz? Nima qilib kelyapsiz degan savollar bermasdan mana shunaqa kulib tursa-da. Ha jonim. Oylik oldingizmi? Oldim. Avunda ketdikmi? Ovqatlangani boramiz degandingiz-ku. Italiya taomlarini yegim kelyapti. Yo'q. Boraylik. Endi siz aytasiz-ku, men yo'q deymanmi? Xohlagan joyingizga boraman siz, asalim. Haliga. Kecha sizga ko'rsatgan narsam bor edi-ku. O'shani ham olib berasmi? Bo'ldi. Olib beraman. Rahmat. Sizdan o'rgilsin. Bu o'rgilsin sana. Menga qara, bog'changda to'polon qilmagin, xo'p, bolam, ovqatlarini yegin. O'rtoqlaring bilan urushmagin. Bo'pti. Voy. Qara, Rashidaxon, tinchlikmi? Ha, ajon, bugun ishga bormasam bo'lmaydi. O'zi kecha mazam bo'lmay, ishga bormagandim. Voy, bugun ham bormasangiz bo'lardi. Ancha mazangiz yo'q. Bora qolay, ajon, bu o'rgala qog'ozlarim bor edi, hammasini tayyorlashim kerak. Bir dunyo hujjatlar turibdi, ajon. Mayli, mayli, unda, mayli, unda, mayli. Buni bog'chaga o'zim tashab qo'yaman. Siz uyda o'tiravering. Ha, mayli. Yaxshi boringlar. Xo'p, xo'p. Jon bo'linglar, yaxshi boring. Menga qara. Sen o'qishdan to'g'ri uyga kelasan, xo'pmi? Ko'chada yurmagin, xo'pmi, o'rtoqlaring bilan. Darrov uyga kelgin, xo'p? Buvinga qarashgin. Xo'p bo'ladi, oyi. Mayli, oyijon, ketdik biz. Yaxshi bo'ldi. Biroq. Bo'pti, dodajon, yaxshi boring. Voy, voy, zo'ynansin sizdan. Ha. Buvi. Dadam oyim bilan uchrashadilar menda. Ne unaqa deysan, bolam? Hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xolasa. Endi erkak kishi, dadang bir ahmoqlik qildi deb, bolam. Katta bo'lganingda hammasini o'zing tushunib olasan, qizim. To'g'risi, dadamdan ham, oyimdan ham juda xafaman. Qani edi tezroq yarashsa, yana oldingidek birga yashasak. Bunday yurishdan nahotki uyalishmasa. Senchi bolam, ularni mojarolarga e'tibor bermagin. Bolam, fikr xayollaringni faqat ilm olishga o'rgatgin. Xo'pmi? O'ylama bunaqa mayda narsalarni. Bor, kechikmasdan bor. Siz yaxshi o'tiring, xo'p? Aynan. Yaxshi bo'l, bolam. Ehtiyot bo'lgin. Ehtiyot bo'l. Salom. Qara. Qo'limdagi yuzigim chiroylimi? Buni ham ering olib berdi. O'zi ham sen topadigan pulni 3 oylik maoshi. Shunday saxovatli eringni qo'ldan boy berib o'tiribsan-a. Ha, aytgancha ertaga Sarvar akam bilan dachaga dam olgan ketyapmiz. Senga ham yur derdim-u, ammo mashinada joy yo'q. Xudo jazoingni bersin. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Erchasi tilla zanjir sovg'a qildi. Ertaga dam olish kuni dachaga borarmish. Opa. Bu ayol asabimni shunday tarang qilyapti. Ishda ham, uyda ham halovatim qolmadi. Siz o'sha ayolning gapiga ishondingizmi? Ataylab shunday qilyapti-ku. Siz e'tibor bermang.
Fakat sağlığınızı yok etkeniz kaladı. Uzun şunda hem sağlığımı yok atıp oldum. Sen neresine cahlım çıkıp asabımı yok atıp ne makale etkenim niye bilmeyi kalı yapman. Yok barıp saçını bittirip yürüp gelsem mi ki ne? Yok. Yaşısı yerimde üstüden şikayet kılaman. Bu koyun ye. Şikayet yazıp yürümeyin. Şeytanı hay verin. O bekar çıkartını özünüzü deneyemeyin. Fakat obro'yizni to'kganingiz qoladi. Va eringizni ishdan qo'yganingiz qoladi. Unda nima qilay? Qachongacha telefonimga har xil narsalar jo'natib, asabimni buzgani qoladi. Meni ham sabrimning chegarasi bor axir, opa. Hozir. Va alaykum assalom qizim. Maktabdan keldingmi qizim? Mayli, mayli. Faqatchi qizim, ko'p qolib ketmagin, xo'pmi? Ha. Ma'rifat opa. Gaplarimga xafa bo'lmang-ku. Qizingiz sal erkalatib qo'ymayapsizmi? Hozirgi qizlarga ishonch yo'q. Tarbiyasini mahkamroq ushlash kerak. Ha, uch akasidan keyin tug'ilgan qizim. O'zim ham, dadasi ham sal erkalatamizda. Lekin oshirib yubormaymiz. Opa, erimni yo'ldan urgan suyuq oyoqlar qayerdan paydo bo'ladi? Shuning uchun qizimni juda mahkam ushlayman. O'zicha opa, bekorga institutga kirgizdimmikin deb afsuslanyapman. Endi bir andishasiz ayolli deb bunaqa fikrga kelishingiz yaxshi emas. Afsuski, oramizda mana shunday yengil tabiat ayollar bor. Ma'rifat opa, bir chorasini ko'rmasam u meni xo'rlashda yana davom etaveradi. Asablarimni yeb bitirdi. Charchab ketdim, opa. Sizni tushunib turibman. Bir kalla hilasi 40 kishini charchatadi deyishadi. O'sha ayol nafaqat sizga, butun oilangizga zararli tegayotgani aniq. Ammo siz aqlli, esli hushli ayolsiz. Sabr va aql bilan ish tuting deyman. Axir bir oymas, ikki oymas, uch oymas. Yetti oydan beri ahvol shu, nima qilay opa? Jonimdan to'ydirvordi. Baribir ularni tanobini tortib qo'ymasam bo'lmaydi. Nozigul, men sen haqingda onamga aytdim. Uydagilaringni bo'sh paytini aytsang, oyimlar bormoqchilar. Bekor qilibsiz-da, hali 2 yil o'qishim bor. Buvim shu kunlarda tez-tez kasal bo'lyaptilar. Shunga aslidan jonni o'zim katta qilganman, o'zim to'yini ko'ray deyaptilar. Axir buvimni ham to'g'ri tushunish kerak. Ha, aytgancha, turmush qurishimiz seni o'qishingga xalaqit bermaydi. Bilaman. Uydagilar buvimni rayini qaytara olmaydilar. Shunga baribir meni uylantirishadi. Qolaversa institutni ham tugatyapman yaqinda. Axir yolg'iz nabiralarman. Ularni ham to'g'ri tushunish kerak. Men bilmasam. Mayli. Kech bo'lib qoldi. Men bora qolay. Hay. Mayli. Asal qizim o'zimni, erka qizim o'zimni. Assalomu alaykum ojon. Va alaykum. Va alaykum assalom. Keldik, keldik, yaxshi keldik. Voy, bu jonisini jefirlar bir ham yarashib qopti-da sizga. Qani, bora qol. Tezda nonni salfandan olib qo'ygina, issiq non.
Uçakkan kızım da. Kela kalın indi size. Kimlerimizi almıştıramız, doğru mu? Meni asabimga tegishni oqibati mana shunaqa bo'ladi. Xohlasang, ro'molcha jo'nataman. Ering ikkalang ko'z yoshingni artasanlar. Sen shohida yursang, men bargida yuraman. Shunaqa. Keling oyijon. Hay, tinchlikmi bola? Jahl kelsa, aql qochadi degan gap bor. Şu işi sizge yarışadı mı? Ha? Oğluyuz, üstüden arz kılgenimi aytıp sizge didi akıldım ikin deyim ben de. Ben bu işi izin nazarda tutu etkenim yok kızım. Erkek işini rızkı köçede buladı. Huda o yerden bulmasa bu yerden bandasının rızkını yetkizadı. Ben sizde bir Ali Canap okuyan Ali malumatlı ayolunu uşa bir köçedeki bir satan bulan tenglashtirayotganingizga hayron bo'layapman. Balam, erkak kishining yo'rig'i boshqa. Siz ayolsiz. Sal g'ururliroq bo'ling. Balki o'g'lim sizni serzardaligingizdan, sovuq muomalangizdan zerikkandir. Erkak kishi uydan halovat oram topmasa ko'chadan topadi qizim. Shuni yaxshilab o'ylab qo'ying. Dadasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men ham yaxshiman. Yaxshi ishlang. Bugungi kuningiz maroqli o'tsin, ha? Biz yaxshi ishlayapmiz. Kayfiyatlar a'lo, zo'r, zo'r. To'g'rimi? Salomatmisiz? Sog' bo'ling. Yaxshi ishlang. Boshim balolga qolsa bo'ldi. Voy. Shunaqa disko, xotinim bilmaysiz. Vay, nega baloga qolarkansiz? Hammasini o'zim tushuntirib qo'yaman, ha? Rahmat kattakon. Tinchlik bo'lsin, ishqilib. Menga tashab qo'ying shuni. Xo'p. Yaxshilik. Mayli. Rahmat sizga. Yo'q demaganingizga. Qani? Ha? Ana. Ajab bo'pti. Alamidan yorilib o'lsin. Meni kechirasiz-u? Lekin yaxshi ish qilmadingiz, Rashida. Juda ham yaxshi ish qildim-da. Nima? Faqat ular meni asabimga tegishsinmi? Ha? Dadasi, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Men ham yaxshiman. Yaxshi ishlang. Bugungi kuningiz maroqli o'tsin, ha? Biz yaxshi ishlayapmiz. Kayfiyatlar a'lo. Zo'r, zo'r. To'g'rimi? Salomat bo'ling. Sog' bo'ling. G'ulom xotiniga qo'ng'iroq qilib qo'yay. Tag'in eridan shubhalanib yurmasin, ha? Shubhalanishi turgan gap. Qo'ng'iroq qilib tushuntirib qo'ying. Tag'in birovni oilasi buzilib ketmasin. Jiyanim-a? Alo. Voy. Bahor qalaysan? Yaxshimisan? Ha, hozir senga bir narsani tushuntiraman. Faqat asabiylashma. Hammasi yaxshi, xo'pmi? Ha. Yo, tinchlik, tinchlik. Xo'p, xo'p. Qaragin, hozir men g'ulom bilan birga rasmga tushdim. Erimga jo'natdim. Ha. Ha, o'zing bilasan-ku, bu yog'ini qanchadan buyon asabiylashib yuribman. Ha, bola.
Üydəgələr ya, qana qılıb aytamaz. Qalaşıb qaldı. Oy, nəgə? Qapın yıkırmadın. Üydə faqat buvum var. Baxçada bir nəsə iş qıyan yoxsa. Ha? Uruş deyimi? Ha, maylı, amalar mən. Ay, yana uruş deyimi bala. Vay, bulamaz. Xop. Bulamaz, sıxadım uruş uğrasa. Kinroq, qonroq qılaman özüm. Vay, bala, mən. Şirxani bala yarış var. Yarış mıysa? Ya, yarış kin kevat. Ortağını bunun ortağı bugün. Vay bolarını qara. Sənin nima yadır? Kayfiyyətin yaxşı emas balam. Bir nəsə bölsən bağçada uruşqansan. Barıb hamısını sürüşdürəm. Kim urğanını, kim bilan uruşğanını sürüşdürəm. Mənə qara. Qara dedim. Ha, aybim var. Qara olmayamsan. Boldu, boldu. Ha, qızım. Tinchlikmi? Ha. Ha, bilaman. Tinchlik deb qo'lini o'ynab yotibsa. Demak, bir gap bor. Qani gapir. Nima gap? Haligi shanba kuni uyga mehmonlar kelishmoqchi ekan. Voy. Qanaqa mehmonlar? Ha, mehmonlar degiz. Tushunarli, tushunarli. Sizga oshiq bo'lgan yigit kim ekan, bola? Institutimizda o'qiydi. 4-kurs. Ismi Asliddin. Asliddin. Yaxshi. Mayli. Kelsin. Onasi bilan tanishaylik, bola. Buvi. Oyim nimadir kelar. Agar dadam haqida so'rab qolsalar nima deymiz? Sen bu narsalarni o'ylama bolam. Menga qo'yib ber. Men turibman. Hammasini o'zim kelishtiraman. Ey xudoim, bir sumda katta qiz bo'lib qopsan. Sovchilar keladigan bo'lib qopti. Baxtini bersin ilohim qizim. Baxtli bo'lgin. Rahmat bo'l. Ha? O. Kim o erkak? Qo'limni qo'yib oling. Sizning ishingiz bo'lmasin. Nimaga ishim bo'lmaydi? Qadamingni o'ylab bos. Ha. Sizda ko'ngil bor-u, bizda ko'ngil yo'qmi? Ha? Sizga mumkin-u, bizga mumkin emas-da? Xohlaganimni qilaman. Men bilan endi ishingiz bo'lmasin. Bildingizmi? Shoshma. Bilasanmi? Sendan nima uchun ko'nglim sovgan? Sani mana shunaqa ahmoqligingdan, tosh mehrligingdan ko'nglim sovgan. Ish qilib topgan o'sha ayolingiz men bermagan mehr muhabbatni beryaptimikin? Nazarimda baxtli odamga o'xshab ko'rinmayapsiz. Endi o'ylab qarasam, sendan ketib to'g'ri qildim. Men ajrashchunoq bugunoq ariza yozaman. Sen ham arizangni yoz. Yozsam yozaveraman. Bilib qo'ying. Bollarimni birontasini ham ko'rmaysiz. Voy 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 voy. Hay topajon, endi xafa bo'lmaysiz-da. Bora olmaydigan bo'lib qoldik. Endi peshona ekanda adamimiz bir axtlashgan odamlar bor ekan, o'zlari shunga olib beraman dedilar. Uzr, xafa bo'lmang. Ha, mayli. Mayli, mayli. Ixtiyor o'zingizda. Mayli, mayli. Baxtli bo'lsin bolalarimiz. Taqtirmasak endi endi. Mayli. Yo'q, xafachilik yo'q. Sog' bo'ling. Xo'p, salomat bo'ling. Xo'p, xayr. Xo'p. Nima deding?
Uydagilarimiz hozir gaplashayotgandir-a? Bilmadim. Onamlar uncha gapga ustamasdi. Meni buvim ham gapga ustamaslar. Ha, yaxshi. Menimcha to'y kunini ham belgilab qo'yishgandir-a? Nima deding? Assalomu alaykum, buvijon. Va alaykum assalom. Keldim, bolam. Oying urg'isin, keldim. Rahmat. Ha? Nima? Tinchlik? Kelishdimi? Yo'q, kelishmadi. Haliga kelmaydigan bo'lishibdi qizim. Xafa bo'lish yo'q. Mayli, kelmasa kelmas. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q, bolam. Voy, xarisangi qanaqala kelishadi, voy bolam. Voy bu, peshonang shunaqa yarqirab turibdi-ki, hali xudo xolisa. Sen hiç bunaqa xafa bo'lib, kayfiyatingni tushirmagin, xo'p bolam? Xo'pmi? Voy, oy, o'rgilsin. Dadam haqida eshitgan bo'lsalar kerak-da. Endi. To'g'ri-da. Bunday odam bilan kimni quda bo'lgisi keladi? Agar qayta tug'ilish imkonim bo'lganida dadamni ham onamni ham tanlamagan bo'lardim. Og'zingga qarab gapir. Bu nima deganing, qizim? Jahli chiq. Qizim. Voy bo'l. Senga aytyapman. Masiga o'sha ayol bilan dadam aybdor. Hozir borib sochini bittalab yuraman. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Kim bo'lam? Yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Yaxshi, rahmat. Borib keldingizmi oyijon? Ha, borib keldim. O aytgan qizini dada tashlab ketgan ekan-ku. Butun mahalla bilar ekan. Bizga to'g'ri kelmaydi, bolam, qo'y. Ha, dadasi qilgan ishga qizi javob berish kerak emas, onajon. Qo'ygin. Hey, dilim chopmayapti shu qizga. Yaxshi ham dadangga aytmaganim, bilasan, dadani o'z o'rtoqlari, o'z o'rni bor. Qo'y, bolam. Bu haqida ikkinchi gapirma, bo'ldi. Voy, oy, qayoqqa ketadi? Telefon qiling. Kimga qilay? Kim o'rtoqlariga qiling? Man Madinaga qilay. Madina sinfdoshimga borardi ko'pincha. Hozir qayerda edi-ya? Alo? Madina? Va alaykum assalom. Nojigul sizlarnikiga bormadimi? Yo'q, shunday so'ragandim-da. Magazinga ketaman deb chiqib qoluvdi. Qayalab qoldi, shunga xavotir oldim. Ha. Xo'p, mayli, sog' bo'lgin. Xo'p. Keldim, bolam. Yangilik bormi? Ona. Qidirmagan joyim qolmadi. Qayerga ketish mumkin, ona? O'ylab ko'ring. O'z-o'zidan biror joyga ketib qolmasa kerak. Bir narsaga tushunmayman-da. Qanaqa qilib sizlar uydasizlar u chiqib ketishi mumkin? Menga qara. Vaqtingni bekorcha narsalarga sarflaguncha bola tarbiyasiga qarasang yaxshi bo'lardi. Sizdan andoza olyapti-da. Mana qizingizga ham namuna bo'ldingiz. Sochlar ham sizni deb eshikdan qaytib ketishdi. Bo'ldi endi. Janjal qilmanglar. Nozigul aqlli. Kelib qoladi. U bir narsadan xafa bo'lgan.
Alo. Shurik, bor musan? Nima bu? Bir telefon qilib eslamayam qo'yding. Uchrashmaymizmi? Voy, juda zerikib ketdim. Ha? Yo men unutib yubordingmi? Bo'pti. Unda uchrashadigan joyimizni o'zim belgilayman. O'zim qo'ng'iroq qilaman. Menga qara. Bu yangi raqamim. Ataylab seni chaqirdim. Bo'pti. Ko'rishguncha. Ciao. Boshqa bunday qilma. Xavotirdan yuragim to'kilib ketdi. Agar u bu kim o'tib qolmaganda nima bo'lardi? Ha? Meni kechir qizim. Men ahmoq dadangni kechir. Nima deysan? Ha deb qo'ng'iroq qilib o'rmagin. Bormayman. Kutma. Uxlab qoldi ona. Sizni kasringiz bolalaringizga uryapti. Qanday vijdonsiz odamsiz? Uyalmasdan yana ko'zimizga qarayapsiz. Oyi. Bugun uyda qolaman. Bolalarimni oldida qolaman. Kechamda bu uyda qolmaysiz. Hoziroq keting. Yo siz ketasiz. Yo bolalarni olib men ketaman. Xudo xayringizni bersin. Bo'ldi endi. Mayli. Ketmasa ekansiz, men ketaman. Ha, aytgancha. Ajrashish uchun arizani tayyorlab qo'ydim. Ertaga topshirib kelaman. Sizga o'zim qadar qilmoqchi edim, naqd qilmoqchi edim. Voy, rahmat! Voy, rahmat! Ye? Biz haligi tushuntiraman sizga. Tar joyingga! Oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deb shuni aytishadi-da bola. Daraxtda yaltirab pishib turgan olmani hammasi ham shirin bo'lmaydi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Adashdim. Bu qilgan xatoyim bir umrga saboq bo'ldi ona. Meni deb siz ham ancha qiynaldingiz. Kechiring oyijon. Ha bolaman. Kechirimni mendan emas, xotiningdan so'r. Mayli. Buguncha u bilan gaplashmay qo'ya qolay. Shundoq ham ko'p azob berdim. Birorta mehmonxonaga borib tunarman ona. Voy bolam-ey.
Dadası. Ha? Qayoqqa ketyapsiz? Bolalarni oldida qoling. Nima? Meni kechirdingmi? Siz ham meni kechiring.